zohid katarakta qanday kasallik va uni kelib chiqish sabablari haqida ma'lumot bersangiz katarakta bu juda ko'p tarqalgan kasalliklardan biri yoshi katta insonlarni to'qson foizida katarakta kasalligi uchraydi bizni mahalliy aholi mahalliy tilda ko'pchilik ko'zimga parda tushibdi degan so'zni ham ishlatadi ya'ni yoshi katta insonlar ko'zi xiralashgan sari ko'zimga parda tushyapti deb ham aytishadi aslida esa bu holat katarakta bo'ladi ya'ni katarakta bu ko'z gavharimizni tiniqligini yo'qolishi hisobiga asta sekinlik bilan ko'rish darajamizni pasayib borishi katarakta kasalligi har qanday yoshda uchrashi mumkin ko'proq yoshi katta insonlarda uchraydi ba'zi bir holatlarda tug'ma kataraktalar ham uchraydi ya'ni bola tug'iladi ko'z gavharini xira holatdaligi aniqlanadi agar katarakta kasalligini yuz foiz qilib olsak to'qson foizi bu yoshga xos ya'ni o'sha to'qson foiz holatda yoshi katta insonlarda katarakta yoshga xos rivojlanadi ba'zi bir ko'z shifokorlari katarakta kasalligini bu kasallik emas bu, kəsarləgini bu yoshga xos ko'z gavharini o'zgarishi ham deb aytadi ko'zdagi va organizmdagi kasalliklar sabab bo'lishi mumkin ya'ni ko'zdagi kasalliklarga glukoma kasalligi va ko'zni uvit deymiz qon tomirlarini yallig'lanish kasalligi ya'ni qon tomirli qavatini yallig'lanish kasalligi kataraktaga olib kelishi mumkin bundan tashqari umumiy kasalliklar ham ya'ni qandli diabet kasalligi ham katarakta keltirib chiqarishi mumkin ba'zi bir holatlarda travmalardan keyin ya'ni ko'zga travma yetishi oqibatida ya'ni jarohat yetishi oqibati ham kelib chiqishi mumkin va ba'zi bir holatlarda dori vositalari ko'p iste'mol qilish yoki ko'p tomizish oqibatida ya'ni garmonal preparatlarni ko'p qo'llash ta'sirida ham katarakta kelib chiqishi mumkin va ba'zan intoksikatsiya ya'ni ba'zi bir zaharli moddalardan zaharlanishdan keyin ham katarakta kelib chiqadi tug'ma kataraktalar ham uchraydi ya'ni bola tug'ilgan zahoti уже ko'zida katarakta bor tug'ma kataraktalarga nima sabab bo'lishi mumkin ko'p holatlarda tug'ma kataraktalarda onaning homiladorlik davrida virusli infeksion kasalliklar bilan og'rishi qizilcha yoki suvchechak yoki oddiy grip agar og'ir o'tadigan bo'lsa shu virusli yuqumli kasalliklar homilada gavhar xiralashishiga olib keladi va tug'ma katarakta bilan tug'ilishi mumkin kataraktani ko'rib turganingizdek bir qancha sabablari bor lekin asosiy sababi bu o'sha şey, yoshga xos deyarli mana yoshi katta insonlarni ba'zi bir statistika bo'yicha sakson yoshdan yuqori bo'lgan insonlarda hammasida katarakta uchraydi deb ham beriladi ya'ni bundan ko'rinib turibdiki ko'pincha yoshga xos holatda rivojlanadi kataraktani nimaligini va kelib chiqish sabablarini ko'rib chiqdik endi keyingi videolarimizda kataraktani davolash usullari va uni belgilari haqida suhbatlashamiz kataraktani avvalambor qanday belgilar bilan namoyon bo'ladi shu haqida to'xtalib o'tsak albatta har qanday ko'z kasalliklari bu ko'rish darajamizni pasayishi bilan kechadi kataraktani ham eng asosiy belgilaridan biri bu ko'rish darajamizni pasayishi bilan kechishi kataraktani bir qancha o'ziga xos turlari bor ya'ni bu ko'z shifokorlari tekshirib ko'rib ko'zni to'liq tekshiruvdan o'tkazgandan keyin qaysi turi ekanligini ko'p holatlarda diagnozga qo'shib qo'yadi ya'ni tashxisga ko'z gavharini xiralashish sohalariga qarab turlarga bo'linadi ядерный katarakta deymiz ya'ni ko'z gavharini markaziy qismini xiralashishi yoki korkoviy ya'ni po'stloq qismini xiralashishi ko'z gavhari karkoviy katarakta deb ataladi buni gapirib o'tishimdan sabab kataraktani turiga qarab shikoyatlar har xil bo'lishi mumkin ya'ni birinchi galda mana karkoviy ya'ni po'stloq qismini xiralashishi ko'z gavharni po'stloq qismini xiralashishi bilan kechuvchi kataraktaga kelsak bemorlar ko'pincha shikoyat qiladi yorug' joyga chiqqanda quyoshga chiqqanda ko'rmay qolishi o'sha po'stloq ko'z gavharini po'stloq qismini xiralashishi ya'ni karkoviy kataraktani asosiy belgisi qorong'u xonaga yoki salqin joyga kirganda ma'lum darajada ko'radi yorug' joyga yoki quyoshga chiqqanda ko'z ko'rmay qolishi shikoyati bilan shikoyat qiladi ko'z gavharini yadrosini xiralashishi ya'ni яdorniy katarakta deymiz bu holatda qanday belgi namoyon bo'ladi bu holatda asta sekinlik bilan uzoqni ko'rish yaxshilanib boradi yaqin ko'rishimiz mayda narsalarni ko'rishimiz boshlang'ich davrida yaxshilanib qoladi ya'ni masalan yoshi katta odam odatda uzoqni yaxshi ko'rsa ham mayda harflarga ochki taqadi va mayda harflarni ochkisiz o'qiy olmaydi agar katarakta boshlangan bo'lsa o'sha mayda harflarni tiniq ko'rishni boshlaydi ya'ni boshlang'ich davrida ядорniy kataraktani eng asosiy belgilaridan biri va asta sekinlik bilan bu narsa kuchayib boradi uzoqni ko'rishimiz xiralashib boradi ma'lum bir davrlarga kelganda ranglar ajratishimiz ham pasayib boradi va asta sekinlik bilan ko'rish darajamizni umuman yo'qolishiga olib kelishi mumkin bu asosiy belgilari hisoblanadi endi kataraktani davolash bu hozirgi kunda dunyo standarti bo'yicha faqat bitta operatsiya yo'li bilan hozir fako lsifikatsiya deyiladi ya'ni fako operatsiyasi choksiz o'tkaziladigan juda kichkina razrez orqali ya'ni razrezni kattaligi ikki millimetr bo'ladi o'rtacha ko'zda ikki millimetr razrez orqali xiralashgan ko'z gavharini apparati yordamida tortib so'rib olinadi maydalab va o'rniga sun'iy gavhar qo'yiladi bu hozirda oltin standart deb ataladi ya'ni dunyo bo'yicha hamma joyda shu davo usuli qo'llaniladi bizning klinikamizda ham bu usul yo'lga qo'yilgan shu usul yordamida hozirgi kungacha katarakta kasalligi bilan aziyat chekib ko'rish darajasi pasaygan bemorlarga shu zamonaviy usul yordamida kerakli yordamni ko'rsatib kelmoqdamiz juda ko'pchilik insonlarda yana savol tushadi katarakta operatsiyasida gavhar xiralashgan gavharni olib tashlasaklar yaxshi bo'ladimi degan savollar bo'ladi yo'q katarakta operatsiyasida albatta xiralashgan gavharni olib o'rniga sun'iy gavhar qo'yishimiz kerak bo'ladi va bu sun'iy gavhar bizni tabiiy gavharimizni vazifasini ma'lum darajada bajaradi ba'zi bir yosh katta insonlar yoki ba'zi bir ko'z bo'yicha ma'lumot yo'q insonlar meni ko'zimni pardasini olib tashla ya'ni xiralashgan gavharni olib tashla sun'iy gavhar qo'ymagin degan gaplar aytishadi de. bu holatda bu holatda sun'iy gavhar qo'ymasdan iloji yo'q chunki o'zimizni gavharimizni ishini bajaruvchi sun'iy gavhar qo'yilmasa operatsiyadan keyingi natija yaxshi bo'lmaydi endi ko'pchilik savollar beradi qanday sun'iy gavharlar qo'yishimiz mumkin kelgusi videomizda sun'iy gavharlar turlari va qanday gavharlar tavsiya qilinadi shu haqida to'xtalib o'tamiz <laughs>